Doimo yo'qolishi kerak, doim ketadi bu. Не помню название, знаете. А или фото у вас есть? Что не вся косметика корейская всем подходит, потому что был крем какой-то, и оно не подошло и вызвало раздражение. Yo'q, mana shuni yo'qotish kerak. Обязательно kuni bo'yi yurganingizda SPF bilan yurishingiz kerak. O'shani reklama qilyapmiz. Ha, mayli, qarang. Mayli, biz videoga olsak? Mayli. Yo'q emasmi? И o'zimga yoqdi. Yoqdimi? Sog' bo'ling, rahmat. Anvani keyin ko'p pilinglar borku, kislotalar bor. Ana o'sha kislotalar baribir yuzimga, ayniqsa Ordinary, вообще umuman bir tinga olmayman, to'g'risini aytsam. Umuman foyda bermagan, dog'larni ham ketkazmagan, lekin Beauty of Joseon borku, rosa yoqadi. U mengachi ketkazgan haqiqatda. Сыворотка, kremlari ham zo'r. Вообще zo'r. O'sha rosa yoqgan menga, eng yoqqani. Но, Anuani boshida chiqqan narsalari balki hozir yengillandi, обновить. Shunga boring, nima qilib olasiz? Voy. Bu liniyalar sizlarga yoqqan, yuzinglarga ham tushgan, to'g'rimi? A qaysi liniyaga sizlar umuman maslahat bermasdinglar olmaslikni? Qaysi bir umuman sizlarga tushmagan, mana shu reklama asosida olgansiz, mana shu именно ishlatayotgan уход ingizdan qaysi liniyaniki? Men ko'proq hozir anaqa Lagomnikini ishlataman. Lagom liniyaniki. Hammasi yoqyaptimi? Kremmi, сыворотка larini? Пенка sini ishlatdim, yuzim qurib qoldi. Sizga tushmadi? A, nima ishlatyapsiz hozirgi paytda? Hozir Cosrxnikini ishlatyapman. Cosrxi? U yuzingizga juda ham yaxshi tushdi. Rahmat kattakon. Centelani sariq набор borku, kichkina. Ha. A, shu umuman tushmagan. O'shani пенка sini. Yuzga tushdimi? Yaxshi. Ijobiy fikr bildirasizmi? Kosmetika ishlatasizmi? Да. Qaysi liniyalar sizga yaxshi tushgan и qaysi birini maslahat berasiz? Centella bo'lishi mumkin. Centellasi yaxshi tushganmi? Josiana SPF. Anaqa Beauty of Joseondami? Yes. Yoqqanmi sizga? Juda yoqqan. Swedish of Brand degan. Xo'p. U tushmagan yuzimga. Ishmisizlar? Koreys kosmetika ishlatasizlarmi? Qaysi liniya ishlatasiz? И qaysi? Round. Sizga yoqqanmi? Qaysi nimasi yoqmagan sizga? Nima, qaysi Bir liniyani? xil yuzlarga tushmaydi, yuzi achishtirib, allergiya beraveradi. O'zi umuman Ishlatmayman, o'zbekcha ishlataman kosmetika. Qaysi ishlatmaysiz a? Sebum borku, Nima deysiz? sebumni Aha. o'shanisini ishlatardim. Round Lab'ni hamma narsasini ishlataman.